onasi aytadi, "Ey, gapirmasa ham mayli, tug'ib bersa bo'ldi. Tug'ib berish uchun gapirmasa ham bo'laveradi." Lekin siz tug'uvchi emas-ku, siz tug'diruvchisiz-ku, to'g'rimi? U matka u, u matka, u tug'ib beradi. Siz yoriydiganisiz siz. A matka bo'lib har yili bola tug'ib berish uchun gapirish shart emas. Aksincha ularga xursand ular. Kelinim gapirmasa, xotinim gapirmasa, u xursand u. Natijaga chiqish, bitta holat bu matka. Tasavvur qiling, bu matka. Matkani buzasiz. Xuddi shunday qo'rquvni ham, holatni ham, ishonchsizlikni ham, pulsizlikni ham, omadsizlikni ham shuni yorish kerak.